Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Xo'p, xaridorlarimiz Surxondaryo Boysun tumanidan kelishgan. Ishlatib ko'rib, mana chang bo'lyapti. Daraja yemni mana xaltada yem chiqarilgan. O'zi joylab bo'ldik. Boysun tumanidan kelib o'qitishapti. Xo'p, oldingi klientimizga pichoq kerak bo'lgan ekan, pichoqni ham joylardik. Surxondaryodan Jarqo'rg'onlik klientimizga pichoq kerak bo'lganda. Komplekt 3 kilovat 3000 abarot voltmetrlargacha o'rnatilgan. Jo'natamiz. Akamiz o'zlari gapirish istamadilar. Mana Surxondaryoga nasib bo'lsa o'qiyur. Yaxshiga yetozlar akalar. Rahmat. Xo'yingizda. Bo'pti, isomo. Yaxshi kunda ko'rishardik. Surxondaryoga jo'nashdi hozir Boysun tumaniga. Drabikla kelibsa mana hozir o'tgan safardagi Surxondaryo akamizdan uylarga borib ko'rib, mana shular surat qanday ishlashini ko'rib, yana ham ishonch hosil qilish uchun o'zimiz seximizga kelib o'qitishyapti. 12 pichoqlik universal turistik texnologiya ishlab chiqargan drabikcha. O'zlari guvoh bo'lishdi. Haqiqatdan chiqarishiga ham, obyomlariga ham rozi bo'lib ketishdi. Narxlari 4700 mingdan chiqibdi. Narxlari qiziqtirsa 4700 ming so'm unda sotira bilgan. Bizda yoshirish yo'q. Pichoqlarni o'tgan safar videolarda ko'rsatgan biz hammasi joyida. Odam texnika bezapasligiga hammasi amal qilib rioya qilingan. Hamda bezapasni